Diqqat, dollar yig'ib qo'yganlarga tezkor xabar. Siz kutgan xabarlar hozirgina e'lon qilindi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 27 noyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 5.69 so'mga ko'tarilib, 12820 so'mni tashkil etdi. Rossiya rubli 1.24 so'mga pastlab, 122.26 tiyin bo'ldi.